Shimoliy g'arbiy harbiy okrug boshqaruvi apparati, harbiy qism komandirlari hamda muassasa boshliqlari va ularning o'rinbosarlari, shuningdek Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyati hamkorligidagi kuch tuzilmalari hamda mudofaa ishlari boshqarma va bo'linmalari mansabdor shaxslari ishtirokida Nukus umumqo'shin poligoni bazasida o'tkazilgan operativ safarbarlik yig'inida soha xodimlarining kasbiy malakasi yuksaltirilib, o'quv jangovar vazifalarini rejalashtirish va olib borish, qo'shinlar boshqaruvini tashkil etish borasida tajribalari boyitildi. Yig'in doirasida harbiy okrug hamda kuch tuzilmalari mansabdor ofitserlarining soha yo'nalishlari bo'yicha ma'ruzalari tinglandi. Bo'linmalarda komandirlik, jangovar va ma'naviy ma'rifiy tayyorgarlik mashg'ulotlarini to'g'ri tashkillashtirish, zamonaviy qurolli to'qnashuvlarda axborot urushi va axborot qarama-qarshiligi, kommunikatsiya tizimlarida axborotni muhofaza etish, jangini tashkil etish va olib borish san'ati, zamonaviy jangovar harakatlari teatrining taktikasi va strategiyasi bo'yicha ma'ruzalari tinglandi. Harbiy operatsiyalarda artilleriya, havo hujumidan mudofa va radiatsion, kimyoviy, biologik muhofaza, razvedka, texnik, front orti hamda axloqiy ruhiy ta'minotlarini tashkillashtirishning o'ziga xos xususiyatlari chuqur tahlil etildi. Yig'in doirasida soha mutaxassislari tomonidan qo'shinlar boshqaruvini tashkil etishda qurolli kuchlarimizda mavjud bo'lgan aloqa vositalari va ularni qo'llash tartibi, muhandislik texnikasi yordamida hududda piyodalarga va tankka qarshi minalarni o'rnatish jang vaqtida yarador bo'lgan harbiy xizmatchi o'ziga hamda jabrlangan safdoshiga birinchi tibbiy yordamni ko'rsatishi, yaradorlarni jang maydonidan olib chiqish, usul-uslublarini o'rganish bo'yicha soha mutaxassislari tomonidan ko'rgazmali tarzda namoyish etildi. Ishtirokchilar okrug operatsiyalarida qo'shinlarni boshqarish uchun yoyiladigan okrug mobil qo'mondonlik punkti elementlari hamda shaxsiy tarkib va texnikalarni qabul qilish punktlarini yoyish tartibi va ularning ish faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Nukus garnizonidagi harbiy qism negizida mavjud bo'lgan texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash punkti imkoniyatlari barchada taassurotlar qoldirdi. Yig'in davomida ishtirokchilarning jismoniy tayyorgarligi, otish tayyorgarligidan amaliy ko'nikmasi hamda boshqa harbiy fondlarda bilimlarini sinovdan o'tkazildi. 4 gün davomida operativ safarbarlik yig'inida ishtirok qildik. O'quv davomida ko'p narsalarni o'rgandik, amaliy harakatlarni o'rgandik, nazariy bilimlarga ega bo'ldik. O'sha o'quv mashg'ulotlar davomida o'zimizga tajriba orttirdik. Barcha tashkilotchilik ishlari yuqori darajada tashkillashtirildi. O'quv mashg'ulotlar davomida barcha kuch tuzilmalar bilan yaqindan tanishib, hamkorlik yanada mustahkamlandi. O'quv mashg'ulotlar davomida undan tashqari chegara yo'nalishi bo'yicha ko'p bilimlarga ega bo'ldik. Harbiy yo'nalish bo'yicha, milliy gvardiya yo'nalish bo'yicha, ichki ishlar yo'nalish bo'yicha keyingi hamkorlikda amalga oshiriladigan vazifalarni belgilab oldik. Albatta, bu o'quv hammamiz uchun foydali bo'ldi. Operativ safarbarlik yig'ini yakuni bo'yicha ishtirokchilarning sinovlarda qo'lga kiritgan baholari umumlashtirilib, ilg'or tajribaga ega bo'lganlar alohida rag'batlantirildi. Yig'in yakuni bo'yicha ko'rib chiqilgan mavzular birlashtirilib, qo'llanma sifatida qo'shinlarga yuborilishga qaror qabul qilindi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyati kuch tuzilmalari bilan hamkorlik masalalarini yanada mustahkamlash bo'yicha chora-tadbirlarga aniqliklar kiritildi. 2022-2023 o'quv yillari asosiy tadbirlar rejasiga asosan Shimoliy g'arbiy harbiy okrug boshqaruv apparati, bo'ysunidagi harbiy qism muassasalar rahbarlari va ularning o'rinbosarlari, shu bilan birgalikda Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyati joylashgan kuch ishlatar tuzilmalarining hududiy boshqaruv organlari rahbarlari va xodimlarini jalb qilgan holda operativ safarbarlik yig'ini o'tkazildi. Operativ safarbarlik yig'ini Nukus umumqo'shin poligonida tashkillashtirilib o'tkazildi. Yig'in davomida bir qator nazariy, amaliy va ko'rgazmali mashg'ulotlar tashkillashtirilib, qizg'in o'tkazildi. Yig'in ishtirokchilarida o'tkazilgan mashg'ulotlarda qiziqish uyg'otdi. Yig'in davomida tashkillashtirilgan nazariy, amaliy va ko'rgazmali mashg'ulotlarda yig'in ishtirokchilari tomonidan bir qancha savollar va takliflar bildirildi. Kelgusida harbiy xizmatchilarimizni, qolaversa ofitserlarimizni professional tayyorgarligi, ularning nazariy bilimlari va amaliy ko'nikmalarini takomillashtirishi bizga mana shunaqa takliflar asqotadi. Yig'in davomida o'tkazilgan nazariy, amaliy va ko'rgazmali mashg'ulotlarda mashg'ulot rahbarlari tomonidan va yig'in ishtirokchilari tomonidan hozirgi davrda bo'layotgan dunyodagi harbiy siyosiy vaziyat tahlillari va har bir mashg'ulot rahbarlari o'z yo'nalishlari bo'yicha qisqa tahlillari va fikrlarini bildirgan holda mashg'ulotlar tashkillashtirildi. Bu esa mashg'ulotlarimizni yanada samarali va qiziqarli bo'lishiga
zamin yarattı. Yığın yakınında o'tkazilgan barcha mashg'ulot mavzulari umumlashtirilib, qo'shinlarga kelgusida jangovar tayyorgarlikda, jangovar shaylik tadbirlarida qo'llash uchun yuborilishga qaror qabul qilindi.